assalomu alaykum hayot yo'lida ketayotib bilim bekatiga ehtiyoj sezgan aziz yo'lovchi sizlar bilan misollar ishlashda davom etamiz endigi ko'radigan misolimiz to'qson olti yetti ikki berilgan sonlardan qaysilari o'n beshga qoldiqsiz bo'linadi debdi de. hamda shuningdek x y z sonlarini taqdim etgan javob variantlari bilan o'n beshga qoldiqsiz bo'linish uchun o'n beshga qoldiqsiz bo'linish alomatini ko'rib chiqsak o'n besh o'zi uch ko'paytirilgan besh uch va besh tub sonlarining ko'paytmasidan iborat bo'lganligi uchun bundan kelib chiqadiki o'n beshga bo'linish alomati ham uchga ham beshga ya'ni bir vaqtni o'zida uchga va beshga bo'linadigan sonlar o'n beshga qoldiqsiz bo'linadi deb bemalol aytishimiz mumkin va shu e, alomatga ko'ra x y z sonlarini tekshirib chiqamiz avvalo beshga bo'linish qoidasiga ko'ra tekshirib chiqadigan bo'lsak e, beshga bo'linish qoidasi oxirgi raqami besh yoki nol bilan tugaydigan sonlar r 5 ga qolliqsiz bo'linadi x soni 0 bilan tugagan shuning uchun 5 ga qolliqsiz bo'linadi z soni oxiri 5 bilan tugagan ga qolliqsiz bo'linadi y soniga keladigan bo'lsak y uch butun yigirma ko'paytirilgan o'n usti 6 e, degan buni agar vergulni o'ng tomonga ikkita surtsak e, keling shuni un usti sini yo'qotib yozsak nollar orqali bu e, o'n ko'paytirilgan o'n ko'paytirilgandan oltita bor deganda bu vergulni o'ng tomonga olti marta surish degan ma'noni anglatadi bitta ikkita surdik an endi qarang bir ikki uch to'rt yana to'rtta surishimiz kerak bitta ikkita uchta to'rtta demak hosil bo'lyapti bizga uch million ikki yuz o'n ming son hosil bo'lyapti demak oxirgi raqam nol bilan tugagan bemalol buni beshga qo'lliqsiz bo'linadi deyishimiz mumkin demak beshga hammasi qo'lliqsiz bo'linar ekan faqat uchga qo'lliqsiz bo'linishi bo'linishini tekshirib chiqsak kifoya buning uchun uchga bo'linish qoidasi berilgan sonning raqamlari yig'indisi uchga qo'lliqsiz bo'linsa demak bu son uchga qo'lliqsiz bo'linadi demak ni tekshiradigan bo'lsak demak biz odatiy ishlaydigan usulimiz demak uchga karal sonlarni ustini urib chiqarib uzataveramiz demak uch uchga bo'linadi ikkiga birni qo'ysak uch uch uchga bo'linadi demak bu yerda de son qolmadi demak y soni uchga qoldiqsiz bo'linar ekan ikkita bo'i xo'sh ana endi x sonini ko'radigan bo'lsak uch uchga qoldiqsiz bo'linadi ikkiga ikki to'rt to'rtga beshni qo'ssak to'qqiz to'qqiz uchga qoldiqsiz bo'linadi demak x soni ham 3 ga qo'lliqsiz bo'linar ekan Va z sonini tekshiradigan bo'lsak 1 ga 2 ni qo'ysak 3 uch 3 uchga qo'lliqsiz bo'linadi to'rtga beshni qo'shsak to'qqiz uchga qo'lliqsiz bo'linadi ni qo'ysak, 5 5 3 ga qo'lliqsiz bo'linmaydi shuning uchun bitta bitishga bitta so'roq ikkita bitishga bo'lgan javoblar x va y. x va y degani bizni e, berilgan variantlarning d variantda o'z aksini topadi shunga ko'ra berilgan o'n birinchi misolimizning javobi x va y d javob bo'lar ekan